umrning bir kuni. Men Andijon viloyati Shirmonbuloq qishlog'ida tug'ilib, voyaga yetganman. Bolaligim juda ham yaxshi o'tgan. Yaxshi xotirlayman. Chunki qishloq havosi Tog'diyon bag'rida joylashgan qishlog'imiz va u yerda o'z nomi bilan shu Shirmonbuloq deb aytiladi, bulog'imiz bor. Ziyoratgoh joy. Tabiat qo'ynida. O'sha tog'lar bag'riga chiqib, bor ovozingiz bilan ashlaysangiz, o'y o'sha yerdagi haligi jarangdorlikni his qilish bir boshqachada va o'sha yerda ovozim boricha qo'yib yuborib ijro qilganimda to'lqin-to'lqin bo'lib uzoq-uzoqlargacha eshitilgan holatlar. O'sha davrlarni juda ham sog'inaman. Mana otamlar ham, onamlar ham juda ham san'atga sevuvchi shuni insonlar bo'lgan. Ayniqsa meni bobom Mavlonxon To'ram degan, ya'ni bobomiz bo'lgan ekanlar, ular o'zlari dutor chertib xayrgoy qilgan ekanlar. Keyin onamizni ovozlari juda ham go'zal ovozlari bor edi. Nazarimda onamlar ovozi menga o'tgan. Hozir Roshandan boshlaymiz. Ha. Hozir Roshanbek Nasr uzoldi. O'zlashtira oldim yo'mi bir eshitib ko'ray chiqaman. To'g'ri. Kompozlarni yana o'zim aytib beraman sizga. O'sha so'zlarimni aniq dona-dona qilib aytishga harakat qiling-da, nima deyapsiz? Tinglovchi o'sha so'zlarni ham eshitish kerak-da, bilish kerak. Bular an'anaviy xonandalik bo'yicha, mutaxassislik bo'yicha ta'lim olishyapti. Biz bu kafedrada mana hozir siz o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, har bitta talaba bilan alohida-alohida shug'ullanamiz va mana shu yakka darslarda ular ko'proq tushunadi. O'sha ustoz mana bunda ayting deb o'zi ijro qilib bersa, o'sha ijroni o'zlari eshitib ham guvoh bo'ladi, bemalol ijro qilishga tayyorlanib boradi. Bu yerda mana bizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon aka Dadayev o'zlarini yordamlarini har doim berib keladilar talabalarimizga. O'sha mana sozda chiroyli o'sha ovoz pardalarini topishda chiroyli qilib mana jurnavoz bo'lib kelyaptilar. Undan tashqari o'zlari ham chiroyli nafaslari bor, ashular ijro etadilar, bilasizlar. Agar men o'zim qiynalib qolgan joyimda kerak bo'lsa Ahmadjon akamga murojaat qilib, Ahmadjon aka siz ham ijro qilib bering deb ularga murojaat qilamiz birgalikda. Talabalarimizga masalan ovozda yigitlarimizga agar erkak ovozda ijro qilish mumkin bo'lsa, Ahmadjon aka bemalol yordam beradilar. San'atga kirmoqchiman degan paytimda otam ashlashib bo'lmaysan degan qattiq oyoqlarda turib olganda, keyin tasodif shu onamni ukalari Abdullajon Mavlonov degan tog'amlar keling, ruxsat bering. Xudo xohlasa mana sizni opamni farzandlari sizni shaningizga yomon gap olib kelmaydi xudo xohlasa. Xudo xohlasa bu kelajakda yaxshi bir san'atkor bo'lib taniladi. Yaxshi ovoz bu unib o'tish kerak. Shunga yo'l bering jon aka deb tog'am yalinganlarda va oxir-oqibatda shu yo'lda tanlaydigan bo'lsang, biz yuzimiz yerga qaratmasligimiz kerak deb oq fotiha berganlar. Ota rozi, Xudo rozi. Ota-ona rozi rizoligini olgan farzandni kelajakda ishi ham unumli bo'ladi. O'sha Alloh yo'l beradi.
Men hayotda shunday nima insonlarni ko'rdim va albatta mana shu duoni qanchalik inson hayotida kerakli ekanligiga his qildim. Mana o'zimning tengdoshlarim orasida ota-onalarini duosini olmasdan, ota-onalar hattoki bilmasdan shu san'atda yurganligini bilmasdan o'qib yurgan qizlarni ko'rib, ularni kelajakda shu san'atda o'rinlarini topa olmaganliklarini ko'rib afsuslanganman-da. Chiroyli, yaxshi ovozli, yaxshi iqtidorli qizlarimiz bor edi. Lekin mana shu duo tufayli deb o'ylayman. Ota-onalari duo bermagan. Shu ashlarni qayta-qayta tayyorgarlik qilib ijro qilgan saring shu o'zingiz singib boradi. Hozir o'sha ozgina hali vaqt bor. Shuning uchun ozgina ya'ni ko'proq ishlashimiz kerak, ko'proq eshitish kerak, ijro qilish kerak. Endi to'g'ri, hozir ertalabdan ovoz yurish qiyinroq. Shuning uchun unga e'tibor berma. Yarim ovoz ham aytib ijro qilamiz. Eng asosiysi o'sha ashulda sen o'zingniki bo'lib qolish kerak. Ustozimiz Fatohxon aka o'zlarini ovozlari bilan juda ham chiroyli ijro etib qo'yganlar, lekin sen o'zingni ovozing bilan, o'zingni darding bilan chiroyli qilib ijro qilib bergan, xo'pmi? Chunki bu endi ashular seni ijroyingda bo'lganiki, bu seni ashuling bo'ladi. Tushundingmi? Shunga harakat qilishing kerak. Xo'p. Atrofimda yaxshi insonlar bo'ldi. Yaxshi ustozim etagini tutdim. Ya'ni ustozim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shavkat Mirzayev ham bastakor, sozanda shu maqom ijrochiligida mukammal bilimga ega bo'lgan. Hozir mana 80ni qoralab qolyaptilar. Ustozim o'zlari o'rgatgan ashulalarini, o'zlari o'rgatgan asarlarini kimgadir eshittirib fikrini olish kerak-ku. Shu yerda o'zlarini otalari ustozimiz O'zbekiston xalq artisti ambassador sozanda Muhammadjon Mirzayevga yuzlanganlar. Muhammadjon aka ijro etgan ashulalarimizni eshitib, "Ha, juda chiroyli asar yozibsan" deb o'g'illarga, ya'ni Shavkat ustozimizga aytardilar. Lekin mana shu yozgan asaringda avjini ozgina yana ishlashim kerak. Avjini mana bunaqa qilishing kerak deb yo'l yo'rig'i berardilar. O'sha ustoz san'atkorlarimiz ijro etgan Naylayin degan ashulamiz bor. Jo'raxon Sultonov musiqasi bilan Jo'raxon Sultonov hamda Mamurzo Uzoqovlar ijro etishgan. Mana shu ashularni eshittirdilar ustozga. Keyin ustoz eshitdilar-da, mana shu daromadida mamda qilib aytib bergin deb menga aytardilar. Ko'p zamondur bir pariga. Endi oddiy qilib aytdik. Keyin o'sha yerda aytdilarki, mamda qilib to'qlantirib bir salobat bilan chiroyli qilib aytib bergin dedilar. Qanday qilar bo'lar ekan, ovozi qaltirab ketadi-ku deb hayajonlanib o'zimni qo'lga oldimda va aytganlardek qilib aytib berishga harakat qildim. Ya'ni ko'p zamondur. Qarang, o'sha ijro qilayotganimizdagi so'zlarda ham hattoki u kelyapti-yu. Durdagi u harfini u o'ynatgan dedilar. Ko'p zamondur bir pariga mubtalo man aylayin. Mashna qilib aytgan deb menga o'rgatganlar. Ashullar nima o'zi? Ashullar bilan qo'shiqning farqiga borish kerak-da. Ashullar mana biz ijro etayotgan asarlarimiz bu ashullar deyiladi. Nima uchun ashullar deyiladi? Nima uchun qo'shiq deyiladi? Ashullar deyilishiga sabab birinchi darajada bu musiqa turadi. Undan keyin so'z turadi. Qo'shiqda birinchi navbatda so'z turadi. Undan keyin musiqa turadi. Uni qanday farqlash mumkin? Nima deyishingiz mumkin? Mana kuylarimiz bor, ha? Qadimda o'sha kuylarimiz cho'li iroqlar,
Şu münacat küyleri dedik. Ve manş Türk'üm asarlarımız hem aldın küy bölüp yaralıyken, ondan ki gün söz koyulgen. Ana şunun üçün dedik, Sarıhbar Türk'üm asarları deyimiz. Bu şey asarlarda her bitti küyge, kamıda beş tala, on ta geçe, bu şey barmak vazında yazılgen. Sözünü açış mümkün, koyuş mümkün. Şunun için aşırı değillerdi. Birinci nabatta işte küy türgeldiği için. Şimdi koşuk kan değil. Koşukka sözüge karab, şiirge karab, bastakar küy yazadı. Ve şu sözüge karab yazırken küydü, başka sözüge çürüş kıyım buladı. Aşırıladı, işte küyge, işte sanağı doğru kegen gazallardı, her kan değilini çürüş mümkün. Sarabardık yoksa, şimdi bir icra görmemiz. Kaçtı pardalandı? Soldan mı? Soldan. Anavi xonandalikni asosi albatta shash maqom. Mana shu shash maqomdan hamma yo'nalishdagi janrlar ham oziq oladi. Bu deymiz masalan folklor yo'nalishida deymizmi, estrada yo'nalishidagi yo'nalishdagi ijrochilarimiz ham albatta mana shu maqom poydevori bo'lmuş mana shu yo'nalishlardan oziq oladi. Başından yaraladı. Biz icra qilayotgan hozirda maqom, shash maqom, 6 maqom. Qadimda 24 maqom bo'lib shakllangan. Keyinchalik yillar o'tib, asrlar o'tib 12 maqom darajasiga kelgan va keyinchalik mana shu 12 maqom bizning akademigimiz Yunus Rajabi mana shu 6 maqomni notagi olib qoldirilgan. Maqom ashlalarimizni shirasi qayerda deb aytadigan bo'lsangiz, nimada mazasi? Avvalambor birinchi navbatda o'sha kuy deb aytadigan bo'lsak, keyin o'sha biz ijro etayotgan g'azallarimizda va uchinchisi bizga hamnafas jo'rnovoz bo'layotgan cholg'u sozlarimizda. Mana shu uchlik ovoz bilan birgalikda hamohang bo'lganda to'laqonlik ijroni his qilasiz va o'sha shirani his qilasizda ovoz bilan birgalikda. Mana chetellik muxlislarimiz nima uchun biz maqomlarimizga e'tibor berishyapti? Nima uchun tinglashyapti? Muxlislarimiz aytadi, siz u yoqqa borganda o'zbeklarga konsert berib keldingizmi deyshadi. Men yo'q. Birorta o'zbekni ko'rmaymiz gohida. Lekin aynan mana shu maqomlardan ijro qilib bering. Maqom turkumlardan ijro qilib bering degan so'zlarni eshitamizda. Ular qayerdan biladi? Tarixga nazar tashlashadi. Bizni o'sha yerda Fransiyada, Germaniyada CD disklarimiz chop qilingan va bizni haqimizda o'sha ma'lumotlar yozilgan. Ana shu ma'lumotlarga ega bu insonlar. Va hattoki konsert dasturlarimizda biz ijro etayotgan ashulalarni mana shu ashularni ijro etasizmi bugun degan savollarni ham ko'p eshitganmiz. Bu demakki, bizning ashulalarimizni o'sha jozibadorligi, jo'shqinligi o'sha o'zga xalqlarni befarq qoldirmaydi. Mana shu ijro etayotgan ashulalarimizda ham Hazrat Navoiy yoki Muqimiy, Xaziniy, Gadoiy ko'p mana umuman mashrab yozgan asarlar Allohga bo'lgan muhabbat. Sufi yo'nalishda yozilgan asarlarda. Shuning uchun bu asarlarni shunchaki eshitmaydi-da. O'sha chet ellik muxlislarimiz ham qalban
Bu vücudu bilen, marak bilen tinglab eşitiş yaptı da. Gördünüz mü? Uşa boğundan uçuşken, uşa nefes yetiş gerek. Haulu, haulu, hatin. Kuruyorsun mu? Her bitti, her sözlü ortası da, gökü de nefes alıyorum ben. Lekin, benim nefes alganımdı, tinglovchi bir ortası bilmiydi. Chet ellik muxlislar savol bergan. Siz nafas olyapsizmi? Ijro paytida yo'qmi dedi. Men o'quvchilarimizga aytaman. Bir aytilayotgan baytni boshidan oxirgacha ba'zida nafas olmasdan aytishadi-da, men qiynalib ketaman. Baraka topkir, nafas ol deyman. Sen uchun men nafas olib beraymi deb qo'yaman hazillashib. Shuning uchun nafas nafas deb turamiz. Aytib bo'lyaptimi? Nafas deymizda, o'sha paytda nafas olishga talaba ham, o'sha ijrochi ham o'zini holatga kira oladi. Ovozni qanchalik ishlatsangiz, qanchalik o'sha ishlab bersangiz, ijro qilsangiz, ovoz paylari yana ham oshilib boradi-da. Yana ham shirasi juda ham yaxshi bo'lib boradi-da. Yana ham jarangdor bo'lib boradi. Jozibador bo'lib boradi. Agar ishlamasangiz, shu ovozim o'tirib qoldi deb o'zimiz aytamiz, haqiqatan ovoz sal bo'ysinmay qoladigan payt bo'ladi. Ovoz sizni nimangizga yurmaydigan bo'lib qoladi-da. Yana bir holatlar bo'ladi. Ovoz shamollagan paytida, kasal bo'lib yotib qolgan paytingizda albatta ovoz paylariga dam berish kerak. Agar o'sha paytda ham gripp bo'lgan paytingizda ayniqsa dumog'da o'shaligi ovoz o'zgargan durilib qoladi ovoz paylarimiz. O'sha paytda zo'riqish bo'lmaslik kerak. Agar o'sha ovoz paylariga zo'riqish qilib ijro qiladigan bo'lsangiz, ovoz paylariga zarar yetadi. Hozirgi paytda an'anaviy xonadonlarga qiziqish juda ham yuqori. Oxirgi yillarda yurtboshimiz tomonidan maqom xonandaligiga juda ham katta e'tibor berib kelinyapti. Respublika bo'ylab viloyatlarda maqom ansambllar ochildi. Va maktablarda, litseylarda, kollejlarda an'anaviy xonandalik bo'limlari ochilyapti. Mana yurtboshimiz tomonidan O'zbekiston Respublikasi Milliy musiqa san'at instituti tashkil etildi va mana shu institutda buyurgi kirgan talabalarimiz 60 dan oshib ketdi. Birinchi kursga faqat xonandalikka kirgan talabalarimiz. Bu demakki, shu maqom ijrochiligiga talabgor ko'pligini bildiradi. Xabaringiz bor. Qashqadaryoning Shahrisabz shahrida maqom xalqaro anjumani bo'lib o'tdi.
Ve bu anjumanda 70'ten ziyat şu devletten şu makam şunaslar, makam icraçıları, mihmala taşıb yürüşken, ilim bilen şuğlana digen mutakhasslar için, ya ki bana şu sanatkarlarımız için ham, güde ham katta bir olur.